Mashinam chiqqan bo'lsa, magnitolasi chiqdi, Gentra, lekin aytishyapti, garantiyasi bilan o'zim olib kelib bersam, bozordan o'rnatib berishar ekan. Unaqa qo'rqinchli joy yo'q deb o'ylayman, chunki magnitolasiz ham odamlar ko'pchilik o'zigisi ham qo'yib olishyapti bozordan. Lekin bular agar magnitola kelsa, o'rnatib garantiyasini hammasini qilib berishar ekan. Unaqa qo'rqinchli joy yo'q deb o'ylayman. Avtosalondan Gentra avtomobilimiz chiqdi, magnitolasiz ekan, mayli. Yürüp durup da abagrev, kanserler işlep durup da en mühimi oylayan joylarımızga oborib işlerimiz bitirse bo'ldi. Xudo xohlasa mana Uzavto Motors'ga rahmat. Vaqtida yetkazib berdi. Magnitofon pullarimizni ham mana 1062 000 qaytarib beryapti. Xudo xohlasa bozordan olib sotib olib muhim narsa emas. Vajni bo'lsa olib qo'yib olamiz o'zimiz. Muammolar kelib chiqqani, endi butun dunyo bo'yicha hozir shunaqa muammo, chunki zapchasi yetishmay muammo bo'lardi. Shuni orasi bizga GM'ga ham hozir keldi. Magnitolar, mashinalar chiqyapti. Muammo to'g'ri, shu muammolarni yordam berish maqsadida mijozlarimizga agar o'zligi magnitola olib keladigan bo'lsa, kafolat davri bo'yicha ularni bepul almashtirib beriladi. Almashtirib berilgandan keyin shu mashinalar kafolatda qoladi. 3 yildan 100 000 kilometrgacha kafolatda qoladi. Har bir GM servislariga kelib bemalol almashtirib ketishlik mumkin. Bularning orasida bizning PSM avtoservisga shuni kelsanglar, almashtirib beramiz. Bunga ortiqcha pul to'lamaymiz.